Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun mana yana Jizzaxda Kaptar bozorida tayyorlangan lavhalarimizni namoyish qilamiz. Videolarga layk bosib turinglar. Kanalda mehmon bo'lganlar kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Oq chubatlar, qora chubatlar. Bu qora chubatlar qancha ekan, Mirolim? 200 mingdan. 200 mingdan. Bu nechi pul ekan bu? 200 ming aka. 200 ming ekan. Yaxshi. Qora nechi pul ekan? 100 ming aka, 100 ming. Qora 100 ming ekan. Ha, takla nechi pul ekan? Ha? Takla. Takla birovniki bilmayman. Bu Akram aka sizdanmi bular? Mana bu chujak tushmagan mana bu qora. Mramorlar bor. Institut vakillari bor. Mana bular nechi pul? Qizg'ichchalar. Ha, 80 minglik paket ishlab beramiz. Bu nechi pul ekan bu? 100 mingdan. Piskunda 100 mingdan. Kunchalarmi bular? Sen bular. Bu mramorchalar qancha ekan? Mramorchalar svoy огород deydi-ku, o'shanda o'zimizni qushlardan chiqqan 50 ming so'mdan qilib beramiz. 50 mingdan beraman. Mana tumshuqchalari ham chiroyli. 50 mingdan qilib beramiz. Xudo xohlasa uyaltirmaydigan qushlarni bolalari. Bari uchi o'ynaydigan qushlar bular. Nomeringizni ayting. 90 311 51 51. 91 311 90 90 311 51 51. 51 51 mana bari mramorlar. Uchib o'yiniga ota-onalarini uchib o'yini qattiq. Uyaltirmaydi. Uyaltirmaydi. Shuning uchun qo'ymayapti. Nechi pul ekan bu? Mana bu siz nechi pul ekan? Oq. To'xtab turinglar. Ha. Bitta to'rtta o'ynab yiqilib, pilot Ha, siz edimi? Ochilsa bir tomosha qilasan. Yo'q, man o'zi anachasi zo'r yutgandim. Mana bu qizg'ish qancha ekan? 500 ming par. Qari 500 ming. Mana bu erkakmi bu ham? Erkakmi bu ham? Ayoq nechi pul ekanmi bular? Mana ayolmi? Nabis erkak. Qaysi par? Nechi pul par? Pari qaysi ekan mana bu? Mana bumi? Voy. Degan narsa. Mana piskunlar. Ha bu mana Ahmad bobomniki. Anam bilan alla beradi 40 mingdan 80 mingdan shu yerda sotib oladi. O'shani anavisi bo'rak. O'qchalarni nechi pul deyapsiz? O'qchalar, piskunchalarni nechi pul deyapsiz? Buni piskunlarni nechi pul deyapsiz buni? 'Bog'chalar nechi pul, Ahmad buva? 300 ming. 300 ming ekan. Sizga chubatilar qancha ekan? Sizga chubatilar? Egasi yo'q. 150 mingdan deb. 150 ming ekan. 150 ekan. Qo'shli. 100 130. Mana bu sheri, bu обрезной ya bu. Обрезной. O'ta olsa kerak. Nomeringiz bormi? Bormi bundaqa? Gaplarni harfiga tushunmaydi. Uni pari yaxshilar. Uni boqmanlar. Bitta o'chirardi. Tuxum almashdi. Nima qora chubat qancha ekan? 100 ming. 100 ming. Bu sizachalar kimdan ekan? Nima ekan xayrot? Nima ekaniki? Nechi pul ekan bu? Mana 300 ming. Mana chutir nechi pul ekan mana? Chutir 200 ming. O'qchubatlar qancha ekan? 400 dedi boya birov so'rovdi. Bu ham shu ne'matniki. Ikkovi bitta mana. Lag'machariyadan chiqyapti. Aytganingdan emas, ha. O'q erkakmi? Erkak. Nechi pul ekan bu? 200 deb biz kelishtiraveramiz. Kredit beryapman shular. Kim rasm qo'ysang kredit beramiz. Mana Shuhrat akani kaptarlari mana 20 ming, 25 ming, 50 ming, 100 ming har xillari. Mana shu yerda kim hujjat yo'qotgan bo'lsa ham chiqishi mumkin. Faqat sotiladi. Chunki sotib olingan. Chubat. Nechi pul ekan bu? 50 ming ekan mana. Puli yengil. Uchi o'ynasa kerak, mitkalari ham bor ekan. Uchi o'ynaydi. Mana mramorlar ham bor ekan. Oq ayol bor mana 100 ming. 25 ga yo'q boshqa. 25 gami? Uni tashlab. 25 ga qaysi? Mana sochlar nechi pul ekan? Mana mramor qancha ekan? Ayolmi bu? Yo'q, ayol. Sizdanmi? Mana bu yerda mana dorilar, har xil Necha ming o'tkazamiz? Tabletkasi parasut. Kasalliklarga dorilar. Tabletkasi necha turadi? Qaysi bu? Qani? Bilasan. Mana qizg'ish mramor chubatilar bari mana привозной Rossiya Federatsiyasidan kelyapti deydi. Ayachani nechi bilmadim. To'rtta ayol. Qachon yo'qoldi? Qayerda yo'qoldi? Buni pari nechi pul ekan, Muzaffar? Har xil 1 million 100 dollar atrofida. 100 dollar 1 million atrofida. Muzaffarniki, Xayrobod mahallasi. Valla ukam yuborgan ekan. Endi u ona bo'ladi. Mana shu o'sha tiymadi ukam bolani qizi bola o'ynamay qoladi. Xuddi dadasi bir yo'q qolgandek bo'lib qoladi. Olib berish kerak. Sizeli chiqibdi, rossiyskiy sizeli, 100 chubik. Yana ikkita bolasi bular. Крупный, katta ekan. Bu nechi pul ekan sizeli bolasi? Jupi 1 million ekan. Endi bularga boshqa par olish kerak. Bolalarga iplar qondish kerak-ku. Kimga sotyapti? Almashay. Har ayolnikimi? Ayol, ayol. 200 ming ekan sizeli. Обрезной. O'yinda javob. Kelishamiz. Abi, bo'lmasa tekinga beraman. Aynan o'g'lar. Ay, yaxshilab qarang. Uyga olib Mana bu. Sotaman, tirikchilik. Shuni shunaqaga berib yuboraman. Qanday? Mani o'varmang videoga. Sizni nima qilamiz? Siz yomonmi? Kaptar bo'lamiz siz. Молодец ekan. Siz so'raganingiz cho'p qaytarib kelmadi. Qaytsa gaplashma. 100 metr qaytadiki, sotganda 100 mingga sotgan. Mana erkak nechi pul ekan? 200 mingmi? 200 500 Ha, ha. Ha, bo'lma. Ha. So'ylang. Bular nechi pul ekan? Qo'shilib bilan. Asta asta. 100 ming so'm. Mana ular nechi pul mana? Qaysi biri? Mana. Juda необычный ekan. 40 ming, ha. Mana uchbada chiqqan bo'lyapti 40 ming. Ular 50 ming. Har xil. Mana yerda ham yaxshi dorilar bu odamlar zo'r debdi-ku. Oldim. O'sha bilan tushirish kerak edi. Bu nimaga ekan? Tuxum quydirish. Xirilloq tomoq. Bilat. Urish. O'qchibatini mumkin desa bo'ladi. O'ladi bu. Shunga tuzalib ketdi. Endi kutyapman tuxum qo'yishini. Ha, bu xato yo'qmi? Shuni endi hammaga har xil ta'sir qilyapti-da baribir. Hammaga dori har xil ta'sir qilyapti-da. Bergani beryapmiz. Shunday. Haligi o'ladi dedim, o'qchibat deb. Nima bermaysiz? Mana shu bitta dolchadan. Tandirgan 1000 so'm. Bu qanday? Mana bunaqa turuvdim. Shumshayib turuvdim. Og'zini ochib qo'y. Ko'rsat, o'ladi deysizlar, ana mana. Haqiqatdan effekt zo'r sezdim. Nima to'g'ri ekan u? Bir bola vitamin ichadilar, neysimlar? Bo'ldi. Neyse bizniki tuzaladi. Shundan bering dedilar. Mana shunday effekt beradilar. Haqiqatdan zo'r. Boya immunitetga ham og'irlaganda. Mana sizanglar hammasi uchib o'ynaydigan zotlardan chomniy svit sizanglar ekan, o'zi ham mana mramorlar ham yaxshi. Bular kimdan? Gaz o'zinglar. 200 mingdan. 200 mingdan. Bu qizillar qancha? Qizillar 100 mingdan, ayol ikkovi. Aytavering telefoningizni bo'lsa. 97lik 97lik 327 31 11. Bu pavlinlar parasi 300 ming. Pavlinlar ham shu yoqdan ekan, boya nomerlarini aytgandik. Mana shu shuniki ekan. Pavlin. Nechta dumli bular? 36 talik. 36 talik. Sizlar. Bu nechi pul ekan o'zicha? 200 ming. 200 ming. Katta Damdagan gaplar. Qoladimi yana?